Mana shu qo'l mehnat, haqiqiy лист li darvoza. Mana, pulini ko'tarsalar ham bunaqa ham qilamiz. Bir kvadrati 1 650 000dan. Buni, xudo xohlasa, bitta rasm qo'yib qo'yaman, bitta ko'rsalar ham o'zi to'g'ri aytgan ekan deysizlar. Qaranglar, bunga антигравий sepganmiz, ustunlari lazer, лист lari 1,5dan 2gacha bo'ladi. Xohlasangiz, to'liq ikkili qilib beramiz, puliga qo'shilmaydi. Bu калитка si, mana bu keyingi qanati, bu yerda калитка bo'ladi. Ho'p, buni profillarini ko'ringlar. Qalin profil ishlatmaysizlar deganlarga заказ qilsa, любой ni qilib beramiz, буратино ham yasab beramiz. Tay beulaq швеллер. Mana, стенка si yopib yuborishibdi. Mana shu uchli отдельно olib chiqqanmiz, 8ga 8, стенка si uch, стойка. Bu промывка si lazeri. Rasmni ko'rsalar ham o'zlari tiniq chiqqanini bilasizlar. Tiniq darvoza. Kvadratini ko'tarsa.